27 oktyabr kuni yurtimizda muhim siyosiy jarayon, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengash deputatlari saylovi bo'lib o'tadi. Hozirda saylovga tayyorgarlik jarayonlari kechmoqda. Xususan 31 iyul kuni Markaziy saylov komissiyasining majlisida siyosiy partiyalarning vakolatli vakilini ro'yxatga olishga doir masala ko'rib chiqildi. Vakolatli vakilni ro'yxatga olish Markaziy saylov komissiyasi tasdiqlagan nizomga muvofiq amalga oshiriladi. Unga ko'ra siyosiy partiya rahbari saylov kampaniyasi boshlanganligi rasman e'lon qilingan kundan boshlab 5 kun ichida o'z vakolatli vakilini tayinlaydi. Uni ro'yxatdan o'tkazish uchun Markaziy saylov komissiyasiga tegishli hujjatlarni taqdim etadi. Saylov kodeksida siyosiy partiyalarning vakolatli vakillari vazifalari belgilab o'tilgan. Bu vazifalar Markaziy saylov komissiyasining majlislarda hujjatlarni topshirishda, imzo varaqalarining to'g'ri to'ldirilganligini tekshirishda va shu bilan birgalikda saylov uchastkasida ovozlarni sanab chiqishda ishtirok etishdan iborat. O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, O'zbekiston adolat sotsial demokratik partiyasi, O'zbekiston xalq demokratik partiyasi, O'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi va O'zbekiston ekologik partiyasi tomonidan berilgan vakolatli vakillar ro'yxatga olindi. Shuni alohida qayd etish lozimki, Markaziy saylov komissiyasining qaroriga asosan saylov komissiyalariga murojaatlar e-saylov tizimi orqali yuborilishi belgilangan edi. Shundan kelib chiqqan holda siyosiy partiyalarning rahbarlari tomonidan ushbu murojaatlar elektron tarzda yetib keldi. Markaziy saylov komissiyasiga ushbu murojaatlarni e-saylov tizimida Markaziy saylov komissiyasining hamma a'zolari o'zimiz ham ko'rib chiqdik. Bugungi majlisda qaror kollegial asosda komissiya a'zolari tomonidan ochiq ovoz berish orqali qabul qilindi va Markaziy saylov komissiyasining raisi tomonidan shu majlisni yakunida elektron raqamli imzo orqali ushbu qaror imzolandi. Kuning ikkinchi qismida Markaziy saylov komissiyasi siyosiy partiyalarga imzo varaqalarini topshirdi. Ushbu varaqalar saylovchilar imzosini to'plash uchun taqdim etiladi. Ma'lumot o'rnida saylov kodeksiga asosan siyosiy partiya saylov kampaniyasi boshlanganligi e'lon qilingan kundan kamida 4 oy oldin o'zining saylovda ishtirok etishini qo'llab-quvvatlovchi kamida 40 000 saylovchining imzosini to'plagan bo'lishi kerak.